Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchangizga kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Obязательно hozir video davomida 24-chi o'yinimiz yutuqlar ro'yxati bilan tanishib chiqasizlar. Yana qayerda deb qarab yurmangizlar. Hammangizga omadlayman. Shuningdek 25-chi o'yinimizga start berdik. Kimdir bilet olib o'yinga qatnashib olsa, Super Class kartaga xurshid deb chiqadi. Biletimiz narxi 500 rubl. Xudo xolasa bugun kechgacha prizlar boradi. Ertaga kechki payt finalimiz bo'ladi. Albatta kartaga xurshid deb chiqadi. Obshiy bilet o'yinimizda 499 danadan iborat. Glavni prizimiz 100 ming rubl. Albatta oshingiz bo'lsin. Yana 20 mingdan bor, 8 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan pul konvertlari 62 dana prizga ega. Glavni priz 100 ming rubl. Dardavom video sheroy aloq, ya'ni bozi burtkardagi bozi bistichora, ya'ni ro'yxati prizo qatish shinos meshen. Ham otona burt bori mexom. Narx biletash 500 rubl, bozi bistipanja start dodem. Hozir metavonet bozi ishtirok qarda baxt qozdirsangiz, obshiy biletash dar bozi 499 dona priz, ya'ni 62 dona glavni priza 100000 rubl. Bu 20000 hayat 60000 ham xil yaq konvert puli hasam xil ofisiyna durmanda binton ham atona burt bor izot mexom pagar maksimal padishka kontom pagar shapa moskovskiy bilanish qati biz sekinolor bozi 25 megizlar ham atona burt bori kattadan katta rahmat bitta like basing jigalar albatta qo'llab qatlasha to'xtamangizlar kattadan katta rahmat. Tojik uzbek laqay jigaro hamma saday yakun priz yovon brat Turkmaniston Tojik uzbek bapesh boshin chavu katesh salom kolxoz obod salut Leninobod xatlon junam zuray jami botu kuray samon porro botu kukara kukukuku Mercedes u Opel segere tu Optima VW BMW Toyota